Bir iki de muammolar buldu, problemalar buldu. Kanaka problemalar? Problemalar. Polisiyaga tushib qoldim. Ko'paydi, registratsiyam bazadan chiqmadi. Qancha qarzingiz bor? Qarzim shu birinchi biz qilgan ishimiz sizning qarzingizni uzish bo'ladi. Hozir siz menga aytasiz, kimdan qarzingiz bor? Men shu odamlarga jo'nataman pulni. Pul uchun meni kvartiradan chiqarmoqchi bo'lganlardi. Ko'p vaziyatlar, ko'p yomon nimalar bo'lgan. Musofirchilikda yurgan paytim. Xudo xolosa dokumentni bugun topshiramiz, notarlar. Biz Moskvaga yo'l olamiz, yani. Tayyormisiz? Seriyasmi? Ha. Ertaga bizni zo'r narsalar kutyapti, notarlar. Nima bo'lgan matta? Ha, ichkariga kirsak, albatta kutmagandim shunday joyda kelaman deb. Sizga yoqyapti mag'i? Natolov bilan 200 ming rubllik tovar xarid qildik o'rtoqlar. Yo'q, bilmadim, birinchi marta kelib turish u bunday baland binolarga. Ko'zingizdan yosh oqyapti, ko'z kasalmasmish qilib. 2 hafta davomida primerna plus minus qancha pul ishladingiz? Chista faqat cho'ntagingizga. Siz bilan birgalikda 400 ming rubl qilishimiz kerak. Uning uchun siz lekin menga kompyuter yo, kompyuterdan sunnatullah xavotir olmang. 100 ming rubl оборотgacha Mamayev School garantiya beradi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Mamayev Abbos. Siz har doim de Mamayev kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, 2 hafta oldin agar eslingizda bo'lsa, Sunnatulloh bilan biz video qilgandik. Sunnatulloh, yoshingiz nechida? Men O'zbekistondan Samarqanddaman, yoshim 22 da. 22 da. Peterda qanchadan beri ishlaysiz? 3 yildan beri ishlayman. 3 yildan beri ishlayapsiz. Kuryerlikdan biznesmenlikgacha men yordam berishga harakat qilgandim o'rtoqlar. Juda ham ko'p odamlar menga yozishni boshladi. Qani Sunnatulloh? Sunnatullohga nima bo'ldi? Sunnatulloh biznes qilyaptimi yoki o'zini kuryerchiligini qilyaptimi degan SMS'lar keldi do'stlar. Shu bilan bir qatorda men ham obunachilarga va'da bergandim. O'sha video 2000 dan ortiq like yig'sa, men Sunnatullohga dalshi yordam beraman deb aytgandim do'stlar. Rahmat, like'lar yig'ildi. Men o'ylaymanki, bugungi videomizga ham juda ham ko'p like'lar yig'iladi. Hozir biz mana Sunnatulloh bilan o'rtoqlar ko'rishdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat, yaxshi. Tuzalib qoldingizmi? Ha, tuzalib qoldim. Sunnatulloh, nimalar bo'lyapti? Hayotda, kuryerchilikda, biznesda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi mana shu 2 hafta davomida? 2 hafta davomida to'g'risi ishni taylab qo'ydim. Sababi bir ikkita muammolar bo'ldi, problemalar bo'ldi. Qanaqa problemalar? Problemalar bundan bir hafta avval 4 ta odamni tovarni yetkazishga metroda, metrolarga. Hozir qarang, kechirasiz, yana gapingizni bo'ldim. Sovuq ekan ko'cha, ko'zlaringizdan yosh chiqishni boshladi. Shuning uchun davayte bitta joyga borib o'tiramiz. O'sha yerda bo'lgan voqealarni aytib berasiz. O'rtoqlar, siz esa videoni oxirigacha ko'ring. O'rtoqlar, mana biz issiq joyga kirib oldik, restoranga. Sunnatulloh, lekin bu restoranda bilasiz, mana yovvoyi hayvonlar bor, kiyik, ot, tulki, mana shunaqalarni go'shtini pishiradi. Yeyasizmi? Qo'y yo'qmi, qo'y? Qo'y bor, qo'y ham bor. To'g'risi o'rtoqlar, birinchi video chiqarganimizda nimaga siz Sunnatullohni ustidan kulaverasiz deb odamlar yozganda, nasam deyli o'rtoqlar, sizlar Sunnatullohni bilmaysizlar, kadr ortida Sunnatulloh komik. Mani ustimdan yomon ko'p izvatsa qiladi, lekin bor. Albatta hazil. Xullas, Sunnatulloh, seriyozni razgovorga o'tamiz siz bilan, aka. Qarang, birinchi video chiqarganimizda, birinchi video qilganimizda odamlar sizni Telegram kanalingizga, Instagramingizga podpisatsiya bo'lib, sizni poddirjivat qilib, o'ziga kerak bo'lmagan mahsulotlarni ham aytaylik, sizdan zakaz qilib, boshida zo'r poddirjka qildida, to'g'rimi? Hozir nechta obunachingiz bor Telegramingizda? Telegramda 1000 ta obunachi bor o'zi. 1000 tadan o'tyapti, 1000 tadan o'tyapti. Prosta shuncha odam poddirjivat qildi, men obunachilarga ham katta rahmat aytmoqchiman. Nima bo'ldi aka? Nimaga oxirgi paytlari siz aktivmasiz? Nimaga siz oxirgi paytlarda kanalga tovarlarni yuklamayapsiz? Biznesni rivojlantirmayapsiz? Nima muammo bo'ldi aka? Menda muammo, avvalo hammaga katta rahmat, kim meni poddirjka qilgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, katta rahmat hammasi uchun. Menda muammo hozir, men shu bir hafta avval 4 ta klientni tovarni yetkazishga metroda borayotganimda, shu berishga borayotganimda politsiyaga tushib qoldim. Ko'paydi, registratsiyam bazadan chiqmadi. Metroda tushdingizmi? Metroda tushdim, men metroning ichida. Registratsiyam bazadan chiqmadi. Mana to'xtab turing, mana shu joyiga o'rtoqlar ehtiyot bo'linglar, unaqa odamlar juda ham ko'p. Mana bunaqa registratsiyani farshiv qilib sizni aldaydi, ularni kasriga odamlar strandat qiladi. Так что farshiv registratsiya qiladigan odamlar, lучше bu ishni qilmanglar, потому что всё равно sizlarga bu narsa yuqmaydi. Mana
ko'ryapsizlar, bitta bola sizlarni orqalaringdan stradat qilyapti. Получается, siz mentlarga pul berdingizda. Adlinaga olib ketamiz dedi. Olib ketmoqchi ham bo'ldi. Yo'lda gazilda oborib, nima qilib Adlinani yaqinigacha bordi. Keyin pul berdim, pulga kelishdim, ishtira bo'lmasin. Necha pul berdingiz? 4000 berdim. Bir kunda 3 marta tushdim, to'g'risi 4 marta ekan. Birinchi tushganimda 4000 berdim. Yana undan keyin har xil joyda 3 marta tushdim. 3000dan berdim. Siz qayerdan oldingiz pulni? Yo'q, yig'ib qo'yganingiz bormi? O'zimda bor edi. O'zimda bor hammasini berib, tugatib, yana keyin oxirgi tushganimda tanishlarimdan telefon qilib, qarz olib to'ladim, berdim. Keyin mana sizga telefon qilganimda sunnatullah odamlar menga yozyapti, zakaz qilishmoqchi ekan. Nimaga telefoningizga javob bermayapsiz deganimda, aka, kuryerlikdan hali ham chiqib ketganim yo'q, qarzlarim bor, uzib olaman, keyin yana shu biznesga qaytaman deb aytgandingiz-a. Qancha qarzingiz bor? Qarzim shu 28500 qarz bo'lib turibman hozir. Kimlardan qarzingiz bor? Tanishlarimdan, har xil odamdan, bitta odamdan emas. Har xil odamdan qarzingiz bor. Natalar shunaqa narsa bor-da, odamzodning qarzi bo'lsa, ishlar yurishmaydi, biznes yurishmaydi, qanaqadir ish boshlamoqchi bo'lsa, qo'li bormaydi-da. Tushunyapsizmi? Men o'zimda ham qarzim bo'lgan. Sochi xudoga shukr, hozir yo'q. Endi bu bir tarafdan o'pit bo'ladi sizga. Qarzingizni uzish uchun ham harakat qilasiz, lekin men Abdushi sizga yordam bermoqchiman. Birinchi bizni qiladigan ishimiz sizning qarzingizni uzish bo'ladi. Hozir siz menga aytasiz, kimdan qarzingiz bor? Men shu odamlarga jo'nataman pulni. To'g'risi nima deyishga mayroman. Katta rahmat sizga bo'lsa-ka, menga shuncha yordam qilyapsiz qarzlarni uzishga, boshqa narsalarga ham meni. Qarinda sunnatullah, men o'ylaymanki, sizga Xudo yordam beryapti. Men prosta oddiy sababchiman, xolos. Odamlar ham o'ylashi mumkin, nima sababdan sen sunnatullahni olib chiqyapsan? To'g'ri yordam bersang bo'laradi degan fikr ham qilish mumkin-da endi misolchi. Mani maqsadim sizni yuzingizni, litsoyingizni ko'tarish. Mani maqsadim siz biznesmen va bloger bo'lishingiz kerak, tushunyapsizmi? Misolchi, raz meni ko'nglimga tuyuldi, mana shu odamga yordam berish kerak. Men dokansa ketaman. Sizam lekin mana shu narsani men o'ylaymanki, tashab qo'ymaysiz. Mana momo aytayapsiz, qarzda, momo aytayapsiz, dokumentda. Hozir qarzni to'laymiz, keyin dokumentni qilamiz dar. Sunnatullah, men tayyorman. Birinchi odam, necha pul qarzingiz bor va nimaga qarz olgansiz? Birinchi odamdan 10000 qarzim bor. Zolotoy koronadan qarz oldim. Procent ko'payib ketmasligi uchun u odamdan olib, Zolotoy korona qarzini to'lagan edim. Xarasho, siz hozir menga bo'lmasam raqamini ayting. +7 999 +7 999 034 81 80 81 80 Uralbek Tolqinovich O. Shu bolami? 10000 jo'natdim. Chekini ham u bolaga rasmini olib tashlab qo'yasiz. Mana o'rtoqlar, birinchi qarzni uzdik, 10000 rubl. Endi ikkinchi odamdan qarzingiz. Sindor degan bola. Bu kim u bola? O'zingiz tanishingizmi? Bu ham. Tak, ikkinchi odamdan Sindordan necha pul qarzingiz bor? Nimaga qarzingiz bor? Bundan ham 10000 qarzim bor. Sababi kasal edim, ishga chiqmay, shundan pul so'rab turib, dorilarga, kvartiraga olib to'lagan edim. Hali birinchi ko'rishganimizda maziz yo'q edi, ishga chiqmagansiz-da. Shu paytda. O'zi Yandex ishlari maziz ham qochib qolyapti shekilli. Gripp bo'ldingizmi? Gripp bo'lganman. Necha pul qarz bor bundan? Undan ham 10000 qarzim bor. Hammasidan krupni olgan ekansiz, Alloh. Davay, ayting nomerini. +7 994 +7 994 436 436 2942 2942 Sindor Bunyod Bunyod o'g'li K. Mana o'rtoqlar. 10000 rubl ikkinchi odamga ham berdik. Endi 3-uchinchi odam. 3-uchinchi odamdan 5000 qarzman. Nimaga qarz? Oxirgi marta qo'lim qolmay qolib, politsiyaga tushganimda o'shandan olib berdim. Ularga qachon beraman deb olgansiz? Ularga turagini aytmaganman. To'ylarda beraman degan. Yo'q, to'ylarda emas. Sal yaxshiroq ishlab nimaga plusga chiqib olsam beraman deganman. So'rashmayotdim axir. Yo'q, so'rashgan yo'q. Hozir aytasizda, mana qarzlar bo'ldi, men sallardan qarzim yo'q deysiz. Nasib bo'lsa. Ayting uni nomerini ham. 952 952 391 391 0377. Necha? 0377. 0377. Anvarjon Akbar o'g'li. Shu 5000. Mana o'rtoqlar, 5000 rubl Anvarjonga ham to'ladik. Endi 28500 so'm dedingiz. 3500 so'm kimga jo'natish kerak? 3500 kvartiradagi turadigan akadan qarzman. Uni kartasi yo'q, karta ishlatmaydi, bilmadim sababi nimagaligini. Unga bo'lmasam, qarang, nalichka beramiz. Mani kurtkam yo'qda, hozir o'qat-poqat deb, men sizga nalichka beraman.
Ortalar bana avukatlarım geldi. Avukat deyip kendi suhbatımızı devam ettirelim Sünnetullah. Sünnetullah'ın avukatı ortalar malı biti. Koy yok agen de Sünnetullah mal var agen egen. Bunu yiyin, bu zor, şirin tavam. Belki işte o yakınlı iştahı. Dalışta razı gavarı devam ettirelim ortalar. Şöyle de bana etmen için ben basakayım. Hani ki şunca yordam kalı yapsız. Sizce katta rahmet. Fırçalıkta bu. Şimdi adamlardı gördüm. Kul için beni kvarteradan çıkarmak için bugünlerdi. Kıb vaziyetler, kıb yaman animalar bugün. Misafirçilikte yorgan peytim. Sizde hali minge hiç kim yordam kumagen. Katta rahmet sizce. Otonomge meytemen nasipse. Sizde hakkınızge dua kıladı. Otonomge meytemen. Doğrusu katta rahmet. Bunda yordamda almayı hiç kimden olmagen edin doğrusu. Ya ona aldım. Mani yüreğimde sıkmayın. Az yığla varamam diyeyim. Bula sünnetullah yine bir narsa da. Eğer odam zot çin dilden bir narsanı koklasa, çin dilden hakikaten koklasa, bütün koynat o'sha amalga oshish uchun harakat qiladi. Men bitta o'zim yoki meni obunachilarim emas, butun koinot. Shuning uchun mana shu narsani siz chin dildan xohlagansiz. Mana shu narsalar bo'lyapti. Biz oddiy sababchilarimiz, taksda ovqat deymiz. Keyin ha aytgancha sunnat, siz dokumentim farshiy dedingiz, registratsiya qilib meni aldashdi dedingiz. To'g'risi men o'zi sizni dokumentingizga gaplashib qo'yganman konsulstvo bilan. Hozir boramiz. Xudo xolosa sizni eski pasportingizni yangilaymiz. Keyin kirdi chiqdiga jo'nataman sizni. Kelgizdan keyin patentni chistik qolam. Nimaga biz birinchi o'rinda dokument qilishimiz kerak? Potom shu hozir men sizga voydot obunachilar, layk bosinglar, Sunnatullo Moskvaga yuring, mana tovarlarni sotaylik deb men sizni biznesga olib kirganim bilan. Ertaga nidai bo'q, mentlar sizni ushlab, misolchi Krasniy selogaga jo'natoradigan bo'lsa, bu bir kunda shuncha qilgan mehnatimiz kuyib ketishi mumkin. Shuning uchun shoshilmaymiz. Hozir boramiz. Ovqatli bo'lgandan keyin dokumentni topshiramiz. Katta rahmat sizga bu yordamlaringiz uchun nasibsa qaytarishga harakat qilaman. Yo'q, mishtaga yeb ko'ring. Molni betini yeganmisiz? Yo'q, yemaganman to'g'risi. Molni betini. Sunnatullo aytgancha men sizni azonga podkluchit qilganman. Sizga kurator berganman. Ali, sizni kuratoringiz. Ali aka. Nima bo'lyapti azonda ishlar? O'qiyapsizmi? Azonda o'qiyapman. Hozir o'qimayapman, o'qib kelyotgandim. Sababi noutbukim, kompyuterim ishlamay qoldi. Avitodan arzonroq narxga oldim 2 ming rublga. Assalomu alaykum, Abbos aka. Azonda azon kursini o'qiyotgan edim. Onaki noutbukim ishlamay qoldi. Bilmadim nimaga. Bu yaxshi tiqilgan. Tokka ham tiqilgan. Mana buniki. Yo'qaytigan knopka. Nasib bo'lsa ertaga yoki indiniga ustaga boramanda. Bilmadim nimagadir ishlamay qoldi. Hozir bir ya, noutbuk olasiz, noutbuk. Endi mazur 10 ming rublarga olmaysiz. Bir yaxshiroqlarini. Endi boshlanishiga shunday olgan edim, bilmadim, kuydimi nimadir bo'ldi, ishlamay qoldi. Hozircha to'xtatib turibman, nasib bo'lsa. Almashtirgandan keyin yana boshlayman. Xudo xolosa, azon temasi bo'yicha ham sizga bir yangiligim bor. Faqat hozir aytmayman, o'sha videoni oxirroqda aytaman, xo'p? Hozir aytsam xursand bo'lib ketasiz-da. Yoqinishda ha. O'rtoqlar, hozir biz Sunnatullo bilan konsulstvoga keldik, ichkariga kirdik, dokument topshirgani, biz xohlasa dokumentni bugun topshiramiz Sunnatullo. Do'stlar, bizga mana shunaqa rekvizit berdi konsulstvodan. Pasportni almashtirishni bahosi 13600 rubl ekan, lekin nalichka ham bersa bo'lar ekan. To'g'risi, men to'la olmadim, shuning uchun nalichka olib olib beramiz. Rubl. Endi men bu pulni nimaga ko'rsatayapman o'rtoqlar, noto'g'ri tushunmaysizlar. Prosta bu qanaqadir sizlar uchun informatsiya ham bo'lishi mumkin. Zagran pasport almashtirish narxi 13600 rubl bo'lar ekan. Sunnatulloni pasportini topshirdik. Xudo xolosa yangi pasport olasiz Sunnatullo. 14 fevral kuni sizga yangi pasport berishadi. Mana spravkani ham oldik. Ichkaridagi bolalarga ham men rahmat aytmoqchiman, chunki dokumentlarni o'zi to'g'rilashib, mana sizga ham yordam berishdi. Men vabshe o'zimni fikrim ham boshqacha edi. Agar konsulga borsak, hozir biz 2 soat o'tiramiz deydim, lekin o'rtoqlar mana 5 ochirat kirib, pasportni topshirib chiqdik. O'zingiz qanaqa fikrdasiz Sunnatullo? Men mana aka falshipka nima qilmasam ham, dokumentlar qilmasam ham chest qissa bo'lar ekan, hammasi yaxshi. Mana ikkinchi problemani ham hal qildik, dokument masalasini. Ha, ikkinchi problemani ham hal qildik.
Ben yana şu joyda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Agar sunnatullohga farshivi qilgan bolalar, boshqa bu ishni qilmanglar. Mana konsuldagi bolalar ham aytdiki, bular ham dokumentdan yordam beradi. Bez posrednik primoy konsulstvoga kelib o'rtoqlar, registratsiya, patent yoki boshqa dokumentlarni qilsanglar bo'laradi. Hozir biz sunnatullohlar bilasizmi qayerga ketamiz? Yo'q. Uje bizda bilet tayyor, mana ekranda chiqib turibdi. Biz Moskvaga yo'l olamiz endi. Tayyormisiz? Seriyozmi? Ha. Tayyormisiz? Ketdik. Ketdik. O'rtoqlar, hozir biz Moskovskiy vokzalga keldik. Sankt-Peterburgdagi Moskovskiy vokzal. Biz o'z aslida sunnatullo samolyotda ketishimiz kerak edi. Lekin tezroq rejani qabul qilganligimiz uchun samolyotga biletlar qolmayapti. Shuning uchun Sapsanda poyezdga ketamiz. Siz oldin poyezd yurganmisiz? Yo'q, umrimda birinchi marta. Birinchi marta. Xullas, sunnatullo Moskvada sizni zo'r narsalar kutyapti. Bozor, biznes, yangi odamlar, yangi okruženiyalar, biznesmenlar hammasi bilan sizni tanishtiraman. Men o'ylaymanki, bu sizga yoqadi. Do'stlar, sizlar esa videoni ko'rishda davom etinglar. Operator hozir Peterda qoladi. Biz Moskvada videoni davom ettiramiz boshqa operator bilan. Videoni ko'rishda davom eting. O'rtoqlar, to'g'risi biz uyga borib, narsalarimizni ham olishga uspet qilmadik. Sunnatullo ham narsalarini olib ketdi. Men ham uspet qilmadim. Yo'q, yangisini sotib olamiz. Bizniki 3-chi vagon manimcha. Hozir biz 2, 3-chi vagon bizniki. Sunnatullo, siz ham charchadingiz-a? To'g'risi kutilmaganda to'satdan bo'ldi bu narsalar. Hozir kirib maza qilib damda olasiz Sunnatullo. O'rtoqlar, mana biz Sunnatullo bilan 4 soat poyezdda yurib Moskvaga ham yetib keldik. Hozir 5 yulduzli mehmonxonaga keldik. Hozir Sunnatullo ichkariga kirib damda oladi. Ertaga bizni zo'r-zo'r narsalar kutyapti Sunnatullo. Lekin men ahronikdan so'radim, mana bu ichkarida sinemat qilish mumkin emas. Hozir birdan biz sizni nomeringizga kirib sinemat qilamiz. Okey? Ketdik. Uzun sunnatullohni ham zeriktirib yordim buni kadrlar har xil qo'yib. Ketdi sunnatulloh. Sunnatulloh, keling. Mana bu sizning nomeringiz bo'ladi. Bu nomerda siz 2 kun shatta qolasiz. Qatga ketyapsiz, to'xtang. Kurtkani yechaylik. 2 kun shatta bo'lasiz. Hozir men sizga ichkarini kirib ko'rsataman. Birinchi kurtkani ilib olaylik. Qarang, bu birinchi zonasi. Misol uchun siz bemalol shu yerda dam olsangiz bo'ladi, televizorni qo'yib olib, o'tirib, choy, kofelarni qilib maza qilib dam olsangiz bo'ladi. Siz endi uje biznesmenmi, to'g'rimi? Hatto azonda biznes qilmoqchi bo'lsangiz, hali sizning noutbukingiz ham yo'q-a? Noutbuk yo'q. Hatto noutbukni qo'yib ishlasangiz bo'ladi, kelgan pullarni hatto saqlaysiz safda. Tushundingiz-a? Bu xonani siz o'zi tushundingiz, mana ichkariga kirsak nima bor ekan matta? Ha, mana ichkariga kirsak, matta kofe, choy, suv, saxir o'zingizga xohlagan payt qilib olasiz, lekin ertalabki zavtrik o'zi включено. Ertalab tushamiz, birgalikda zavtrik qilamiz. Ha, o'zlari beradi, pastga. Beradi, ha. Birga tushamiz. O'zimiz tayyorlamaymiz, ha? Yo'q, ey, qanday o'z tayyorlaysiz, Sunnatullo? Mana bu Sunnatullo, siz hali kirasiz. Mana bu yerda vannasi bor. Vannasi ham kichkinagina sizga moslangan vannalar, tushunyapsizmi? Mana bu yerda zubnaya pasta, tam shampun, gel для dush, mana bu yerda fen. Qo'lingizga ushlashingiz bilan ishlar ekan bu. Fenlar bor ekan. Bemalol maza qilib nima qilsangiz bo'ladi. Hozir men sizga endi Sunnatullo asosiy xonani ko'rsataman. Asosiy xona bu siz bu yerda maza qilib dam oladigan xona. Nima deysiz xonaga? To'g'risi, bunday joylarda orzu qilgan edim. Kutmagandim shunday joylarga kelaman deb. Sizga yoqyaptimi axir? Ha. Xullas, batta bir o'zingiz maza qilib dam olasiz. Men sizga predlagayu, o'sha borib, maza qilib dushni primat qilib, men bu xalatlar kiyib, bitta choyni damlab, televizorni qo'yib, maza qilib ko'rib yotasiz. Eng qizig'i bilasizmi nima, Sunnatullo? Eng qizig'i bu gostinsadan ves уже shahar ko'rinib turadi. Siz Moskvani kechqurun tomosha qilsangiz bo'ladi bu yerdan turib. Ko'ryapsizmi? Chiroylimi? Aha. Chiroyli. Chiroyli, ha. Xullas, lekin ertalabgacha tomosha qilmang, chunki ertaga bizning ishimiz bor. Ertaga biz siz bilan bozorga borishimiz kerak. Sizga tovarlar xarid qilib, azonda sikratiga jo'natishimiz kerak. Tushunyapsizmi? Undan tashqari men sizni hali tanishtirib ko'rsatadigan joylarim juda ham ko'p. Shuning uchun ozgina tomosha qilib, damda olib, maza qilib damda oling. Shunaqa gap. Xullas, to'g'risi o'zimga ham yoqdi bu gostinsa. Oddiy qilingan, lekin oddiylik har doim birinchi o'rinda turadi-da.
Soch eskirmaydi. O'zini xususiyatini yo'qotmagan gostinitsa. Endi menga yoqdi, qarochi. Men birinchi marta kelib turishim bunday joylarga to'g'risi. Sizga ham yoqdimi? Ha, конечно. Bo'lmasam Sunnatulloh, men ketaman. To'g'risi, uzoqqa ketmayman, men ham shu sosedniy komnatadaman. Ha, katta joyda bir o'zim yotaman. Ba, bir o'zingiz mazza qilib dam olasiz. Prosta operator ham siz bilan qoladi, bir ikkita chotki-chotki kadrlarni sinemat qiladi. Tam takoy duştan çıkışlarınızı, şimdi kofi içişlerinizi. O yüzden istalik bu kaladı da. Çünkü hepsi mi? Ertege kuda kalası zor biznesmen bu keçeyiz. Ama şuna kakı yürürdüm. Dip istalik yürürüz. Kullas kursağım olup. Okey. Ortaklar, ben oylayman ki video sizlerge yok yaptı. Eğer yok etken olsa like, iyi komentarıda üst fikirinizi yazıp kaldırın. Sünnatullah siz ise yakışı da malin. Doktu ertege çe. Sizler buranam ertege ertelep görüşeceğimiz. Sağ olun. Mana yana bitta toy qoldi. Yana ishga borishim kerak. Ko'z yumguncha 6 oy o'tdi. Oyligimni olishim kerak. Mazza qilib uxlash qayoqda. Tun yarmida kelasan ishdan. Qorin to'ymas yana bu yoqda zaxta turar oyog'im tushdan. Ketkim kelar uyimga har kun. Erkakman u yig'lab olaman. Yuzim yorug' borishim uchun pullarimni yig'ib Sunnatulloh, sklad yoqdimi sizga? Yoqdi. Nasib bo'lsa qo'llab-quvvatlanglar. Like'larni bosinglar, podpiska qilinglar. O'rtoqlar, biz hozir Moskvadamiz, Lyublino bozorining ichidamiz. Sunnatulloh bilan 200 ming rubllik tovar xarid qildik o'rtoqlar Azon skladiga. Nech puldan oldik, nech puldan sotmoqchimiz? Buni hammasini keyingi videoda chiqaramiz. Sababi o'rtoqlar, bu video cho'zilib ketib qolmasligi uchun keyingi videoga qoldirishga qaror qildik, lekin zo'r bo'ldi. Sunnatulloh kitoyslar bilan tanishdi, suhbat qurdi, o'sha videoda bo'ladi o'rtoqlar. Так что videoni qo'llab-quvvatlanglar. Hozir men siz Sunnatullohga zo'r joyga boraman. Qayerga? Borganda ko'rasiz. Shunaqa gaplar. Sunnatulloh, hozir biz qayoqqa keldik bilasizmi? Yo'q, bilmadim. Birinchi marta kelib turishim bunday baland binolarga. Xullas, biz hozir Moskva City'damiz. Moskva City'da batta mani ofisim bor. Ha, shunday baland binolarda ofisingiz bormi? Da, hozir ofisimga kiraman, sizni tanishtiraman. Xudo xolasa siz mana shu baland binolarda o'qiysiz, Sunnatulloh. Evet. Prosto. Ha. Juda baland ekan. Qaraymanda yiqilib tushmayman. Qaraymanda yiqilib ham chiqaman deb. Hozir kiramiz ofisga. Lekin sovuq ekan-a? Sovuq. Ko'zingizdan yosh oqyapti. Ko'zingiz kasal emasmish qilib? Yo'q, ey. Normalmi? Ha. Keyin Sunnatulloh, bitta savolim bor. Sizga esimdan chiqib qolibdi. Buni boshida berishim kerak edi. O'sha 2 hafta davomida primerna plus minus qancha pul ishladingiz? Chista faqat cho'ntagingizga. Chista 16 ming ishlaganman. 16 ming chista ishladingiz, ha? Malades. Hozir xudo xolasa azonga kirasiz. Azonda 16 ming emas, 160 ming rubl oyiga ishlaysiz. Nasib bo'lsa. Gap yo'q, ketdik ofisga o'rtoqlar. Sunnatulloh, keling. Biz hozir 4-chi etajdamiz. Mana biznes klub degan joydan men ofis olganman. Kirish mana shunaqa, mana ko'rib turibsiz. Kelib aytdi, dam olib, bitta konfetlarni bepulni ham yeysiz bo'lar. Shu yerda o'qiyman. Hozir ofis ko'rsataman-da sizga. Sunnatulloh, bu ofisda nimasi zo'r? Mana ichki zonalarda kofe, choylar bepulda, tushunyapsizmi? Suvlar, hamma yo'q bepulda. Bepulmi? Da, mana shu ofis ko'rinishi. Kiring. Men hozir Sunnatulloh bilan o'zimda ofisimni ozgina tanishtirib qo'yay. Sunnatulloh, xullas, bu ofisimizda Dilapani taniysizmi? Dilapani taniyman, ha, YouTube'da ko'rganman. Da, o'sha Dilapa bu yerda dars o'tadi. Mana azondagi kursimiz 1 oy bo'ladigan bo'lsa, bu Moskva City'da 10 kun davomida bo'lib o'tadi. Xullas, biz sizga bugun 200 ming rubllik tovarni xarid qildik.
Lekin obunachilar bilmaydi u qanaqa tovarligini. Shuning uchun sizni vazifangiz mana shu 200 minglik tovarni biz siz bilan birgalikda 400 ming rubl qilishimiz kerak. Uning uchun siz birinchi o'qishingiz kerak. Mana bu kallaga ozgina bilim berishingiz kerak. Men shu yerda o'qiyman men. Shu yerda o'qiysiz siz. Lekin menda kompyuter yo'q, kompyuterdan sunnatullo xavotir olmang. 200 minglik tovar olgandan keyin endi kompyuterni ham olamizda. U hammasi mani bo'ynimda. Просто sizni qiladigan vazifangiz mana shu Moscow City'da bolalar bilan od dushi o'qish. O'qiysizmi? O'qiyman. Bo'l, o'tir turing-da bu yoqqa. O'tiring. Men ham hozir obunachilarga ozgina ma'lumot berib ketay bu ofis haqida. O'rtoqlar, bu ofisimiz Moskva City'da joylashgan. Mana shunaqa ko'rib turganingizdek komfort zonada. Mana shu oyna ham просто ochiladi. Bu yoqdan tortsanglar ochiladi-da, xuddi shunaqa zona bo'ladi. Bu yoqda gdeta primerno 20 ta bola o'tirib o'qiydi. 10 kun davomida Azon platformasida siz bu yoqda biznesni o'rganasiz. Shu bilan bir qatorda 100 ming rubl oborotgacha Mamayev School garantiya beradi. Bu yoqda o'qish joylari pashti to'liq bo'lgan o'rtoqlar 20% joy qoldi. Bemalol pastga tushib, opisaniyadagi silkaga o'tib, o'zingizni joyingizni band qilsangiz bo'ladi do'stlar. Sunnatullo ham sizlar bilan birga o'qiydi. O'zlaringiz ham ko'rasizlar, qanday o'qish bo'lyapti, qanaqa o'qish bo'lyapti, Mamayev School'da o'qish jarayonlari qanaqa bo'ladi. Так что, o'rtoqlar, biznesda Mamayev School bilan boshlang, hoziroq opisaniyaga o'tib, o'z joyingizni band qiling. To'g'rimi Sunnatullo? To'g'ri. Siz o'qidingiz-a bir hafta? Men bir hafta o'qidim. Qanaqa fikr o'qish haqida? O'qish zo'r. Aliyaka bizni o'qitdi. Aliyaga katta rahmat. Bir haftada ham ancha narsani o'rgandim. O'rgandingiz-a? Bundan buyog'iga endi siz o'sha 200 minglik tovarni 400 minglik qilishni o'rganasiz. Tushundingizmi? Так что, o'rtoqlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rganlaringiz uchun, oxirigacha ko'rganlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Keyingi video bundan ham zo'r bo'ladi. Biz xudo xolasa Sunnatullo bilan olgan 200 ming rubllik tovarimizni 400 ming rublga sizlarni ko'zlaringizda oldida harakat qilamiz sotishga. Da Sunnatullo, siz ham xayrlashing odamlar bilan. Hammaga rahmat. Like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Sog' bo'linglar. Barchaga omad.